Qisqa suhbat va o'g'irlab ketilayotgan go'sht mahsuloti. Videoda bu go'sht bolalar uchun pishirilganligini, uni ta'lim tashkilotidagilar jajjilarga bermasdan olib chiqib ketayotganligini bilishimiz mumkin. Ma'lum bo'lishicha, bu holatni tarbiyachilar sezib yurishgan va buni isbotlash uchun fursatni kutishgan. Video tasvirga olinayotgan kuni esa aniq faktlar bilan bolalar haqqiga xiyonat qilayotganlar ushlangan. Ayni masala bo'yicha bizga rasmiylar munosabat bildirishdi. Samarqand viloyati Paxtachi tumanida 28-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida 5-chi oktyabr kuni o'sha oshpaz xo'jalik ishlari mudiri tomonidan pishirilgan 4 kilo 700 gram go'sht mahsulotini talon-taroj qilayotgan vaqtida o'sha maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilari tomonidan ushlab qolingan va o'sha ushlab qolingan video lavhalarini ijtimoiy tarmoqlarga tarqatilgan. Ushbu holat bo'yicha bizlar maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan ko'rilganda xo'jalik ishlari mudiri va oshpazlarga o'zlarining arizasiga asosan ishdan bo'shatildi ular. Bugungi kunda hozir ushbu holatlarda jinoiy javobgarlik nimasini ko'rish uchun huquqiy baho berilishi uchun Paxtachi tuman prokuraturasiga murojaat qilindi. Ma'lumotlar taqdim qilindi. Bugungi kunda o'rganishlar olib borilmoqda. Ma'lumot o'rnida mazkur holat bo'yicha Paxtachi tuman prokuraturasi tomonidan o'tkazilgan tekshirish natijasiga ko'ra 28 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti mansabdor shaxslariga nisbatan Jinoyat kodeksining 167 moddasi o'zlashtirish yoki rasvirata yo'li bilan talon-taroj qilish holati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar. Albatta, besh qo'l barobar emas. Samarqandda bog'chadagi mutasaddilar bolalarga atalgan go'shtni o'marayotgan bir paytda poytaxtimizning Shayxontohur tumanida yaxshi niyatlar bilan zamonaviy bog'cha faoliyati yo'lga qo'yildi. Ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotining ochilish marosimi va unda yaratilgan sharoitlar haqida muxbirimiz lavhasi. Farzandlarning sog'lom va barkamol bo'lib voyaga yetishlarida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyos. Shuning uchun ham yurtimizda bolalar bog'chalarining soni yildan-yilga ortib bormoqda. Shayxontohur tumanining Oqlon mahallasida ham yangi va zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan maktabgacha ta'lim tashkiloti foydalanishga topshirildi. Mazkur mahallada 6300 dan ortiq fuqaro istiqomat qiladi va shu kunga qadar hali bolalar bog'chasi barpo qilinmagan edi. Ko'p yillardamizni umid qilib keladik, shunaqa bog'chalar yo'q edi. Oldin mahallamizning bolalari Ko'kchi darvozada bor edi. Birinchi go'rbalingsi bor edi. Shu atroflarga borib uzoqlarga qatnardik. Endi mana shunda oldimizda bo'ldi. Bolalarimizga, nevaralarimizga mana juda chiroyli sharoitlarni qilib berishibdi. Bu yerga keladigan bolajonlarimiz kelajakda o'sha davlatimizni bir yetuk mutaxassislari bo'lib, davlatga o'zini foydasi tegadigan yoshlar bo'lib yetishadi degan umiddaman. Davlat tasarrufidagi ushbu 62-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti 260 o'ringa ega bo'lib, kichkintoylar uchun barcha sharoitlarni o'zida mujassam etgan. Keng va yorug' oshxona, sport zallari, madaniy tadbirlar o'tkazish uchun alohida xona tashkil etilgan.